500 yillik Fir'avn jasadi. Oramizda Fir'avnning kimligini bilmaganlar kam bo'lsa kerak. Fir'avn o'zini xudo deb e'lon qilgan mal'undir. Bu mal'unning jasadi Britaniya muzeyida turibdi. Ya'ni buni ko'mish mumkin emas. Nega bilasizmi? Alloh Yunus surasining 92-oyatida shunday degan: "Bugun sening badaningni qutqaramiz, toki o'zingdan keyingilarga ibrat bo'lsin." Endi batafsil. Bu Fir'avn zulmlikni boshlaganda Alloh unga Musa alayhissalomni elchi qilib jo'natdi. Musa alayhissalom kelib, "Alloh meni senga yubordi. Zulmni bas qil va barcha qullarni qo'yib yubor" deganda, u: "Ey Musa, Alloh kim?" dedi. Musa alayhissalom: "Alloh bu meni va seni yaratgan zotdir. U olamlarning Robbisidir. U meni va sening xudoyingdir" deganda,